بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوال: emiziklik ona roza tutaman desa eri unamasa, bolani haqqini ber deb tursa nima qilish kerak debdilar. Xo'p. Aslida emiziklik va homilador ayollarga qodir bo'lsa roza tutishi farz bo'ladi. U qachon ularga roza tutmaslik, qazo qilish ruxsat? Agar ularga zarar bo'lsa, o'zigami, bolasigami zarar bo'lsa, o'sha holatda ularga shariat ruxsat bergan. Shuning uchun ayol o'zini va bolasini holatini yaxshi biladi. Er unda yo'q narsaga vahma qilayotgan bo'lsa, erga to'at qilmaydi. Ya'ni masalan, ayol o'zini holatini yaxshi biladi, qodir, kuchi yetadi roza tutib ham emizishga va biladi u bundan sutni zararlanmaydi. Roza tutganida bolasiga kifoya qiladigan darajada sut keladi baribir. O'shanaqa holat bo'lsa, manaqa holatda er uni majburlashga haqqi yo'q, chunki asli unga farz hozir. Asli unga farz, unga shariat bir yengillik bergan xolos, qiynalsang tutmagandek bir yengillik bergan. Shuning uchun unaqa holatda erga itoat qilmaydi. Agar zarar bo'lsagina unda unga ruxsat berilgan. Qachon er kishi roza tutmaysan deb majburlashga haqqi bo'ladi? Nafl ro'zada. Hozir Ramazon ro'zasi haqida gapirilyapti. Farz ro'za. Unda erkak kishini bunga majburlashga haqqi bo'lmaydi. Allohu a'lam.